assalomu alaykum bugungi navbatdagi darsimizni sizlar bilan boshlaymiz demak bugungi darsimiz yigirma sakkizinchi iyunda bo'lib o'tarkan ekan uh, mavzu nomi will shall to ya'ni o'tgan darsimizda siz bilan uh, aynan mana shu zamonni ya'ni kelasi zamonni ifodalovchi mavzuni birinchi qismini o'tgan edik uh, endi esa bugun ikkinchi qismini o'tamiz demak davomini o'tamiz e'tibor beringlar mana bu rasmlarga bu rasmlar sizga bu mavzuni qanday maqsadda ishlatilishini tushunishingiz uchun yanada yordam beradi ho'p keling birinchi mana bu bir yerda qoidasini o'qib olsak you can use i ya'ni qisqartirilgan holati ya'ni i will when you whenddtodo something siz mana bunday i will so'zini biron bir narsani taklif qilganingizda yoki bo'lmasam biron bir narsa ish qilishga qaror uh, qabul qilganingizda ishlatasiz misol uchun my bag is very heavy meni qutim mm, juda yam og'ir desa keyingi odam i'll carry it for you buni sizga olib borishaman ko'tarib yuboraman olib boraman deb yordam taklif qilyapti demak offer taklif qilyapti mana shunday holatda i will yoki bo'lmasam ikkinchi holatga i'll phone you tomorrow okay okay bye men sizga ertaga telefon qilaman qo'ng'iroq qilaman maylimi uh, ho'p mayli xayr deb bir biri bilan xayrlashyapti bir, mana bu yerda telefon qilishlikni qaror qabul qildi mana shunday holatda demak i will ishlatar ekanmiz hop keyingi qismiga o'tib e'tor beramizi think uh, il i don't think i'll when we decide to do something biz ko'p holatlarda mana shunday o'ylashimcha Hmm, yoki men shunday deb o'ylamayman degan fikrlar bilan boshlaymizu biron bir narsani qaror qabul qilganimizda shunday e, iboralar bilan boshlar ekanmiz demak e, misollarga aytib bering yanada yaxshiroq tushunishingiz uchun i'm tired men charchadim i think i'll go to bed early tonight o'ylashimcha men bugun e, ertaroq yotaman o'xshaydi ertaroq yotsam kerak yotaman deb bu yerda qarorini e, aytib o'tyapti it's a nice day. I think I'll yokii it outside. bugun yaxshi kun ekan o'ylashimcha shu tashqarida o'tiraman demak yaxshi kunligini hisobga olib qarorni aytib It's raining. Yomg'ir yog'yapti i don't think I'll go out. i don't think I'll go out. yomg'ir yog'yapti o'ylashimcha men tashqariga chiqmasam kerak demak chiqmasligini chiqmaslik qarorini bu yerda aytib o'tyapti do not use the present simple i go i phone. in sentence like this. mana bunday holatlarda kelayotganda de demak uh, i go i phon uh, present simple tense da de ishlatmang deyapti ya'ni present simple tenseda ishlatmang misol uchun i'll phone you tomorrow okay? ertaga sizga telefon qilaman maylimi mana shunday uh, gapni present simple tense, yani oddiy hozirgi zamonda olmang deb qavs juda aytib o'tyapti i think ill go to bed early o'ylashimcha bugun ertaga yotaman yani ertaroq uxlayman bu yerda ham i go to bed deb aytmang agarda de siz uh, i go to bed deb aytadigan bo'lsangiz bunday deb aytishingiz ham mumkin lekin unda uh, gapni ma'nosi o'zgarib qoladi odatda erta yotishingizni i go to bed deb aytadigan bo'lsangiz odatda erta yotishingizni aytgan bo'lasiz bu sizni odatiy kundalik uh, holatingiz bo'ladi uh, lekin aynan bu gapda esa bu kundalik hayot emas balki bugun ertaroq yotish kerakligini ta'kidlab o'tyapti har kuni emas aynan bugun endi b qismiga o'tamiz do not use for something you decided before demak oldin qaror qilib bo'lgan maqsadingizga nisbatan i will ishlatmang deyapti demak yigirma beshinchi yigirma oltinchi nlrbu yerda eslatib o'tyapti o'tgan darsimizda ham aytib o'tdim demak going to ha mana bu 25-26 unitlarda oltinchi yunitlarda present continuusni aynan kelajakni uh, kelasimonni kele ifodalaydigan shaklni ko'rib chiqdik hamda going to ya'ni ya'n deb tarjima qildik ham bular ikkalasimonni ifodalaydi uh, mana bu yerdagi will shall ham ya'ni bugungi o'tayotgan mavzumiz ham klasimoni ifodalaydi faqat ularni ishlatilishda bir biridan ancha farq qiladi deb aytib o'tdim o'tgan darsimizda ha, ham mana hozir ham eslataman demak uh, farqi shundaki siz oldindan biror narsani maqsad qilib qo'ygan bo'lsangiz qaror qabul qilib qo'ygan bo'lsangiz shunaqa qilaman yo u yerga boraman bu yerga boraman deb unda will yoki shell ishlatmaysiz uh, mana bunday e holatda gap buzar ekanmiz demak iam working tomorrow men ertaga ishlamoqchiman degan gap kelib chiqyapti de. demak oldindan ishlashni reja qilib qo'ygan bu yerda i work demaysiz yoki yeah. i don't want my car anymore i'm going to sell it men moshinamni ortiq xohlamayman uni sotmoqchiman shunda i'll sell demaysiz chunki oldindan xohlamay oqmay yoqmay kelyapti mashinasi va sotish uh, niyati oldindan bor bunga oldindan qaror uh, qabul qilib bo'lgan mana shunday holatlarda ham demak uh, will we'll yoki shall bilan gap tuzmaymiz. What are you doing at the tuzhafta oxirida nima qilmoqchisiz ill do what i will you do deb gap tuzmas ekanmiz savol tuzmas ekanmiz Xo'p, uh, endi si s qismiga o'tamiz shall i shall we Xo'p, shall i shall we nima degani ekan e'tibor beramiz shall i shall we do you think this is a good thing to do uh, do you think this is a good idea agarda shall i yoki shall we bilan boshlanuvchi mana shunday tartibdagi savollar bo'ladigan bo'lsa bu yerda nima nazarda tutilayotgan bo'ladi ya'ni qarang ma'nosiga ketavering tenglik qo'yibdi bu ma'nosi ya'ni nima deb o'ylaysan bu yaxshi fikrmi uh, Is a good idea yaxshi fikrmi yoki yaxshi narsami bajarish uchun deb birorta fikrini so'raysiz nima deb o'ylaysan mana shu narsa yaxshimi yaxshimikan shu narsa qilayotganimiz ke to'g'rimikan yaxshi fikr deb o'ylaysanmi deb sherigimizga uh, savol beramiz-ku. Uh, o'zimizni demak fikrimizni uni ham fikrini birgalikda bo'lish uchun hop mana shunday holatlarda beriladigan savol ekan demak aytib bering eshik <imit> jiringlayapti <up> keyin mana bu yerda aytyapti thatsbel shall i go u demak eshik qo'ng'irog'i chalinyapti eshik qo'ng'irog'i men borsammikan boraymikan no its oky i'll go yo'q qo'yaver yaxshi o'zim boraman mana shunaqa holatlarda ishlatildi keyin yanada kengroq tushunish uchun mana misollarni ko'rib chiqamiz it's very warm in this room shall i open the window xona juda yam isib ketdi derazani ochsammikan you this evening yes please senga bugun telefon qilaymi ha iltimos i'm going to a party tonight what shall i wear bugun kechqurun bazmga bormoqchiman nima kiysam ekan bunaqa savolni berayotganda albatta birovni fikrini so'rayotgan bo'lasiz ya'ni nima deb o'ylaysan shunday qilsammikan yaxshimikan degan ma'noda It's a nice day. yaxshi kun ekan bugun. Shall we go for a walk? bugun bir sayrga chiqmaymizmi sayrga chiqsakmi chiqsakmikan degan ma'noda Where shall we go for our holiday this year? bu yil ta'til uchun qaysi qayerga borsak ekan? Let's go out this evening. Okay, what time shall we meet? Ke bugun kechqurun biror joyga boramiz Ya'ni go out degan tashqariga chiqish sayrga bo'lishi mumkin restoranga bo'lishi mumkin umuman aylangani keyin bugun kechqurun e, biror joyga boramiz e, yaxshi soat nechida unda uchrashamiz ya'ni e, nechida uchrashsak bo'ladi yaxshi bo'ladi degan ma'noda hop o'ylaymanki bu mavzuni tushundingiz endi aynan mana shu mavzu bo'yicha beriladigan mashqlarni bajarib chiqishingiz kerak bo'lar ekan